Bu videoda biza dahshatli Darknet saytiga kirib, o'sha qotil klovlarni yana chaqirib ko'ramiz. Let's go. 5-qism. Ha, sizlar noto'g'ri eshitmadingiz. Biz rostdan ham o'sha dahshatli Darknet saytiga yana kiramiz. Va esingizda bo'lsa, klovlardan biri Gambitni ham klonga aylantirmoqchi edi. Va biz endi bildikki, Gambitni klonlikdan qutqaradigan narsa o'sha Chico'ning o'yinchog'ini ichida ekan. Va endi bu videoda biz mana shu o'yinchoqqa ichidagi narsani topib, Gambitni klonlikdan qutqarishga harakat qilamiz. Va barcha savollarga javob topish uchun albatta videoni oxirigacha ko'ring. Chimadani nima qilasan? Kim bu? Hamma senmi bilasanmi? Yo'q. Nimaga chimadan olsa ketdingiz? Darknet 5-qism. Gambit klonga aylanadimi? To'g'risini aytsam do'stlar, Darknetni bunaqa ko'p qism bo'ladi deb o'ylamagandim. Lekin 5-qism va 5-qismda biz Gambitga da'vo qidiramiz. Okay, maqsadingizga yetinglar jigarlar. Men normal insonman. Bolalar, esingizda bo'lsa, biz bundan oldin Goblinning oldiga bordik. To'g'ri Maqsud? Da. Goblin bizga nima dedi? Ana o'yinchoq dedi, shu o'yinchoqni ichida dedi, nimadir dedi. Da, o'sha o'yinchoq ichida bizga kerak narsa chiqargan va o'sha narsa yordamida biz Gambitni klonlikdan qutqarar ekanmiz. Va to'g'risini aytsam, nima bo'lganini bilmayman, shuning uchun ham o'yinchoq chemodanchida bo'lish kerak. Yomg'ir yog'yapti, shuning uchun ham tezroq uyga kirib chemodanchini ochamiz. Let's go. Va do'stlar, mana o'sha chemodan va biz hozir hamma o'zimizga berayotgan savolga javob topamiz. Lekin bundan oldin do'stlar, iltimos sizlardan hoziroq like bosing va Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Chunki bilasizlarmi nimaga? Sizlar har soat Darknet chiqqandan keyin keyingi qismni to'xtovsiz so'rasizlar. Ishoninglar, bu menga qiyin. Chunki mana har bitta Darknet videosini olish uchun biz dacharinga olamiz va yana ko'plab xarajat qilamiz. Va bilinglar, YouTube bizga juda mayda pul to'laydi. Ya'ni biz bu pul bilan hattoki bir oy topgan pulimiz bilan bittagina videomizni qoplolmaymiz. Ya'ni hamma pulni biz o'zimiz boshqalardan olib kelib shu videolarni sizlar ko'rib qolamiz. Va shuning uchun ham bizani agar like bilan qo'llab-quvvatlamasanglar, bizda motivatsiya o'lib qolishi mumkin. Shuning uchun hozir like bosinglar. Chunki sizlar like bosgandan keyin 100% sizlar Darknet 6-qism chiqsin deysizlar va mana shu 6-qism chiqadi. Ya'ni nima bo'lgan taqdirda ham sizlar bu Darknet serialining davomini ko'rasizlar va shu davomini ko'rish uchun sizlarga ikkitagina shart. Birinchi sharti, hoziroq videoga like bosing. Ya'ni 105 ming like va Darknet 6-qism chiqadi. Va ikkinchi, eng muhim sharti obuna bo'lish. Do'stlar, ayni mana shu Darknet 5-qismdan menga atigi 33 mingtagina sof obunachi kerak. Mendan har bitta videodan qancha obunachi kelgani bor va aynan sizlar qaysi payt obuna bo'lganinglarni ham men statistikadan ko'ra olaman. Davlat mana shu payt obuna bo'linglar va bam biling, obunachilar meni qo'llab-quvvatlashini. Shuning uchun hoziroq obuna bo'ling, 33 ming obunachi va 105 ming like. Nimaki bo'lgan taqdirda ham Darknet serialining davomini olamiz. O'ylashimcha sizlar shartni bajardinglar va endi bolalar, yopinglar hozir. Saytga kirmaymiz. Chunki hozir saytga kirish bizga kerak emas, chunki chemodan ichidagi o'yinchoq kerak. Xo'p, chemodan ochiq. Maqsad ochgan. 100% maqsad ochgan. Shoshma, chemodan ochiq bittasi. Sen aniq ochmading emas? Yo'q, men umuman teginganim yo'q. Chemodan faqat qani? O'yinchog'i qani? Shu o'yinchoqni o'tgan safar Chico'ni ketqizish uchun ichiga pichoq sanchigandik-ku, shundan keyin qolib ketgandi. Hamma narsa olish kerak, tupoy olish kerak. Men qayerdan bilib o'tiribman, bu o'yinchoqni prosta kerak emas, bo'ldi, foydalanib bo'ldi deb o'ylabman-da. Uyga kecha borib olishga yoki. Aka, ancha kech video qilganimizga qancha bo'lib ketdi? Shoshma. Aniq moshinadami? Yo'q. Qaradingmi o'zi? Meni esimda yo'q, prosta kitobda olgandim, ayiqchani olmagandim. No, okey, Maqsuddan juda ham zo'r bir perfect qaytmas bir comeback bo'libdi. Rahmat senga do'stim. Endi u yog'i chalkashliklarga boy bo'ladi, sanada biz azob chekamiz. Let's go. Yo'q, stop, qaranglar. Biz Goblin oldiga bordik va Goblin bizga aytdi. O'sha o'yinchoqlik narsani olsanglar, sizlar Gambitni qutqara olasizlar dedi. To'g'rimi? Da. Men buni tashlab kelgan o'sha narsani. Hammasi men bu klonda aybdor. Bizlarni qo'rqitdi, shundan keyin men cho'chib tashlab kelganman. Toshot, bu bizdan emas, Toshot. Hozir hop, nima qilsak bo'ladi bunimiz? Saytga kirib chaqiraylik qarindoshlar, do'st dushmanlarni. Yana o'tgan safargidek hazil qilib. To'g'risi do'stlar, men qo'rqaman Gambitdagidan. Men buni ichida esa mana o'sha undan oldin safar chiqqan qog'oz va mana bitta ko'plab klonlar. Bular ichida qanaqadir kelmagani bormi? Yo'q, menmi kelmadi. Bular hech qaysi kelgani yo'qoncha. Faqat men uchrasi keldi. Xo'p, shoshmang. Xo'p, mayli, xo'p. Notebook olamiz. Saytga kirish bo'lsa, saytga kirish. Lekin bu saytdan biz hozir qanaqa klon chaqiramiz? Biz o'zi qanaqa klonlar qoldi o'zi bu yerda? Hozir. Deylik, balki menyuyimiz o'zgargandir. Ikki safardan beri o'xshamayapti o'zi. Qo'shimcha dabavkalar bordir. Gambitga bunaqa temada hazil qilmang. Boya qarindoshlarim do'siz, brat. To'g'risi. Ya, endi qarasizlar, qo'rqyapsizlar, ozgina tilki tushyapsizlar, nasrlarni ko'tarish uchun shunaqa gapiryapman jigar. Ratni xafa bo'lmang. No, hammanglar do'stlar. Men bilaman bu bunaqa qilsa nima qilish kerak, lekin biz yig'ildikmi? Mana shu saytga kirib klon chaqirishga majburmiz, chunki hozir prosta xayrlasha olmaymiz, tushunyapsizmi? Men video yo'qilgan, hozir men prosta videoni chiqara olmayman, shuncha rasxat qilib. Shuning uchun ham mayli, nima bo'lsa bo'lsin, yangi klon kelsin-da, qo'ldan kelsa bizdan qo'rqitib qolsin.
Qo'rqqanimizda maydonga chiqmasdik. Let's go. Oxirida Sardorni topishimiz kerak biza. Eng asosiy maqsadimiz. Stop, shoshma. Biz hozir Sardor topish esimizdan chiqib ketibdi. Nechtalab klon chaqirib tashladi ya. Birinchidan klonni o'sha o'yinchoqqa tashlayapmiz. Ikkinchidan Gambit botda bizani qiynayapti. Va do'stlar, biz hozir yana o'sha qo'rqinchli saytga kirishimizdan oldin sizlar bitta narsani bilishni xohlagan bo'lardim. Bilgan bo'lsanglar, men yaqinda juda ham katta pump reja qildim va 3 million obunachini biz mana 3400 obunachilarim bilan birgalikda nishonladik. Va bilasizlarmi nima? Biz bu ketishda 100% 10 million obunachiga erishamiz va mana shunaqa brilliant knopkani qo'lga kiritamiz. Shuning uchun ham hoziroq obuna bo'linglar. Va aytgancha, bilasizlarmi, brilliant knopka Amerikadan keladi. Va bilasizlarmi nima? Brilliant knopka kelmasin-da, men o'zim Amerikaga borib olsam-chi YouTube studiyasiga. Chunki O'zbekistondan 10 million obunachi olganman, demak, O'zbekistondan bir jiddiy YouTube vakiliman. Va albatta men agarda YouTube knopkani olish uchun Amerikaga borsam, aviabiletlarni aviasales.uz dan xarid qilaman. Chunki aviasales.uz da sayohat uchun biletlar juda ham arzon va kassadan tezroq. Va aytgancha, Amerikaga borib ko'chada qolib ketmasligim uchun bemalol aviasales.uz dan hattoki mehmonxonalarni ham bron qilsam bo'ladi. Xullas do'stlar, sizlarga ham aviasales.uz tavsiya qilaman, foydalaninglar. Men esa hozir Darknet saytidan foydalanishga majburman. Va do'stlar, biz yana o'sha Darknet saytiga kirib oldik. Va qarang mana. Qarang. Ko'chada yomg'ir yog'yapti. Men hech qis klon chaqirganman, bunaqa yomg'ir yog'magan. Voy, jala quyapti-yu. Qani shoshma. Endi klon keladimi? Ana endi bo'lmasam navbat mana shu Darknet saytiga kirishga va biz уже kirib bo'ldik. Va xo'p, qaranglar. Yana o'sha odatiy interfays, mana tralala degan klon, Igor degan klon, bilay, biz bu Gobni chaqirganmiz. Ana endi bo'lmasam yana sal pastroq tushamiz, balkim yana yangi klon. Nima bu? Shoshma. Yo'q, qarang, hozir men buni ustiga bosganim yo'q-ku. Kattaligini qaragin buni. Xo'p, shoshmanglar. Xo'p. Ismi Pumba. Semiz klonga Pumba degan ism berishadi. Xo'p, yoshi ma'lumot yo'q. Bo'yi 1.88 cm, natija 35. Ya'ni 35 ta klon qilganmi shunda? Odam o'ldirgandir balkim. Stop, hop. 38 ta. Buni semizligini qarang buni. Menimcha ko'p odam yeganidan semirib ketgan. Bunaqa narsa. Sen ustiga bosmading, Darknet har doimgi o'yinlari bular. Bizga go'ja yod bo'lib ketgan, hayron qolish kerak emas-da, shuning uchun past ssenariy davom etishi kerak. Nima deysizlar? Agar Darknet o'zi bizga shu klonni chaqirishni yana majburlayotgan bo'lsa, biz qo'rqib taslim bo'lamiz. Yo'q. Chaqiramiz. Yo'q. Shunaqa deyapman-ku, lekin hozir Gambit yana klon qilib bizani qiynasachi? Men qiynadimmi seni? Uka, men ko'nglingga ozor berdimmi seni? Klonga eshikni ochib berdingiz-ku, kim ochib berdi? Qiynaldingmi? Ya qo'rqdim. Qiynaldinglarmi? Qiynalmadik va Davayt ko'rsatmalarni o'qib ko'ring-chi. Просто chaqiraylik bo'ldi. Yana men hozir nomerimni teraman. Har doim deyman men. Ya'ni bu yerda sizlar o'ylab ko'rasizlar, men teraman. Hamma do'stlar, ana endi tezroq telefon nomerini terib, shu klonni chaqiramiz. Let's go. Xullas do'stlar, ana endi hamma nomer terildi va просто chaqirish degan knopkani bossam kelish kerak. To'g'rimi? Da. Na startda turibdi. Mana chaqiradi hozir. Bo'lmasam do'stlar, Darknet 5 qilsam va yangi klon. Ket. Wow. Ket. Wow. Yana har doimgidek umuman chaqirib bo'lmayapti. Hozir ishlamayapti-yu, nima qilamiz, brat yana? Yo'q, men hazillashmayman, rostdan ishlamayapti. Mana qara, mana. O'shamoch o'zim. Uy bilan. Brat, shoshma. Hamma yoqda o'shdimi? Da, hamma joyda o'shdi. Shoshma, qara. Qizuv temalar boshlanmoqda. Kompyuterga mazza qilishni qaranglar. Gapirishga ham qo'ymaydi. Qanaqa gapirasiz? Siz klon kelyapti, siz zo'r tema bo'lyapsiz. Qoching, mana. Anti qo'y, mana. Chimadan, bering. Kamerani, o'sha kamerani oling, Gambitaga. Bizani tungi kameramiz qani? Bor, olib chiq yondan. Xo'p, tashqarida qanaqa klon keldimi? Ay, bilet, qo'lim. Ham derazani kim ochib qo'yapti? Xo'p. Stop, menimcha. Ol buni o'zing sumka qilib bermang chimadanni. Qayerga bekityapmiz chamadonni? Men bilaman, chimadan qayerga berishdi. O'zi shoshim kimdir keldimi? O'zi yoki biz prosta qo'rqamizmi? Prosta svet o'chdi, tekshirish kerak kimdir keldimi yo'qmi? Har doim o'zi svet o'chgandan keyin klon keladi-da. Birinchi mana buni gumdon qilish kerak, qayergadir bekitaylik. Chimandannimi? Ha. Hop, chimadanni-ku bekitamiz, lekin hozir nimaga svet o'chgan bilishimiz kerakmi? Albatta. O'zi svet o'chirmaydi-ku. Hop, sababini qildik o'chdi. Aka chaqirilmadi-ku, biroz har safar chaqirilgandan keyin u ekran o'z-o'ziga yo'q qoladi. Ekran oxirida qotdi. Knopka bosasa ishlamadi, xuddi rasmga o'xshab. Demak, yangi обновление bor. Shoshmang chiqaylik, qop tashqariga chiqaylik prosta. Mana qaranglar. Stop, jim tur. Qanaqa qo'shiq ovozimi? Demak, faqat bizda o'chganmi shunda? Atrofda o'chmagan. Kirchi bu yoqqa. Ya o'rtoqlar.
Har doimgidek svet o'chib, klovnlar kelish boshlandi. Hech kim yo'q, просто hech kim yo'q. Va nimaga faqatgina bizni svet o'chdi? Xafa qilma. Xafa qilma meni. Brat, Bu qanaqa bu qiz bu? Bu qanaqa bu? jim bo'lib qoldi. Nimaga qarabdi? Shoshma nimada ko'rib qoldim? Senim tinchlikmi? Qo'lingdagi chimalarni Brat. Ket! Kim bu?